Assalomu alaykum, Navro'zon Flowers obunachilari. Bugun kunlaringiz xayrli va barakatli bo'lsin. Bugun sizlar bilan tayski stand-up suslarni srezlari bor edi, kesilganlari, shularni mo'xga o'rab, живой mo'xga o'rab, keyin qo'lbola o'zimizda iste'mol qiladigan oddiy idishlardan konteynerlar yasab, kam xarj konteynerlar yasab, shularni ko'paytirishga qo'ymoqchi edim. Sizlarga ham ozgincha foydali bo'lsin deb video rolik qilib ko'rsatmoqchi bo'ldim. Ko'rayotgan bo'lsalaringiz mana bu yerda tayski stand-up sus Prendum Gazellani gold ranglisi neon. Keyin bu yerda ham bor, mana bunisi ham tayski. Bu ichidagi epiprendumlarimiz gollandlarda ozgina kichkina bo'g'imchalaridan tashlab qo'yganim, hammasi yangi bargchalarini chiqaryapti. Живой mo'xni ichida turgandi. Bularni endi ozgincha konteynerda og'zini yopib qo'yardim, barglariga ziyon yetmasin deb. Bularni endi salgina ochiq holatda живой mo'xga o'rab ildizlatishga qo'ymoqchiman. Mana buni orqa taraflari rosa chiroyli sort. Buni yashil sorti ham bor. Hammamiz xonadonimizga yetib borgan. Mana ko'rayotgan bo'lsalaringiz, orqa taraflarida chiroyli qandaydir bir shakllari bor. Barglarni o'rab, bir neodatiy bo'lib o'sadigan sortimizda. Bior rosa chiroyli bo'lib o'sadi. Воздушный tomirlarni ko'rayotgan bo'lsalaringiz, shu yerdan kesib, bemalol suvlarga solib yoki gruntlarga ekib ko'paytirib olaversak bo'ladi. Bu epiprendumlarimiz ham rosa bior. Keyin esa mana ilgariroq qish faslida olgan epiprendumdan bor edi. Sovuq kunlarda olgandim. Ichim qizib, gulsevarlari hammasi shu odat bo'lsa kerak. Qanday gulda yangilik bo'lib chiqsa, shu gul xonadonida turmasa bo'lmaydi. Qish bo'ladimi, yoz bo'ladimi, olishimiz kerak. Men ham shu odatdan orqaga qolmasdan mana shu gulni olgandim qishning sovuq kunlarida. Mana ko'rayotgan bo'lsalaringiz, ozgincha-ku o'sib qoldi. Chirib, tomirlari sovuq urib, rosa ayanchli holatda kelib qoldi meni qo'limga. Buni Maxim datchik bilan surtib, tozalab, bir kun tindirib qo'yib, Maxim datchikka keyin ugl tabletkalar surtib, живой mo'xga o'rab, mana shunday tepa qismini ochiq holatda qoldirib qo'yib yuborgandim mo'xga ildizlatishga. Mana ko'rib turganlaringizdek, natijasi yomon emas. 3 ta shox chiqardi. Tirik qoldi gulim. Lekin ildizlari yaxshi ko'rinmagan. Shu kunda bir ochib qaraganimda salgina yuqoroq bo'lgan tomirlari bor ekan. Yashashga kurashyapti. Gullarimiz mana variegatniy rosa chiroyli sortlarimizdan. Endi xuddi klonday qilib buni ko'paytirib o'stirib o'tiribman. Salgina qattiqlashib, poyalari yaxshi bo'lsin, ildizlari chiqsin, keyin buni chiqaraman, gruntga ekib yuboraman. Bularni ham endi shunday qilib qo'yib yuborishim kerak. Bularni bosh qismi bo'lgan uchun poyalari salgina nimjon, chirishga moyil, shunga mo'xga o'ramoqchiman. Ko'nglimga xotirjam bo'ladi, gulimizga ham yaxshigina namlik yaratib beradi, ichida mo'x ham o'sadi, bu gulingiz ham ildizlaydi. Hozir ko'rsatay bularni tomirlarini. Mana воздушный tomirchalari rosa kichkina ko'rinayotgan bo'lsa. Chiroyli sort. Stand-up suslarni tayski sortlari. O'zim ham qiziqdim bularni ko'paytirishga. Mana ko'paytiryapmiz asta-sekinlik bilan. Nasib etsa o'zimizda ham, O'zbekistonimizda shunday sortlarimiz ham ko'payib boshlab arzonlashadi degan umiddamiz. Endi buni biz mo'xga o'raymiz. Живой mo'xga. Bu mo'xim ham rosa kam edi. Buni o'stirish uchun sterillangan suv solib, mana shu konteynerga saqladim qish bo'yi. Chiroyli bo'lib o'sib, mo'ximiz ham o'sdi. Ichiga tashlagan epiprendum, stand-up suslarni, har xil sortlarni tirnoqda uchiday
poyalari bor edi, shularni ham shunday tashlab qo'ydim ichiga. Shunchaki qanday bo'lar ekan. Moxim ham o'sdi, bular ham o'sdi. Rosa zo'r bo'lib yangi barglarini chiqardi. Barglar ham chiqargani yo'q edi. Shunday qilamiz. Buni namligi hozir bo'ladi. Konteynerga solib qo'ygandim namlik. Endi hozir solsam rosa ko'payib ketishi mumkin. Sizlarga sterillangan suv deganda mana muzlatgichdan olgan balanddagi qismida muzlagan joyi bo'ladi-yu, shuni olib eritib sterillangan hisoblanadi bu. Keyin salgina iliqroq bo'lib qolganda xona haroratida keyin shularni shu mo'xni ichiga solaman. Mana muz holatda hozir. Sizlarga ko'rsatish uchun oldim. Mo'xim hozir namligi yetarli. Shuning uchun namli qo'ymayman mana bunimiz ham. Bosh qismi buni ham ildizlar ko'rsatdi, kichkina rosa. Buni ozgincha quritdim mana kesilgan joylarini. Bosh qismi bo'lgani uchun ozgina e'tibor talab qilib turibdi-da bular. Shunday qilib o'zim ham o'rab qo'ygandim, mo'xni ichiga solib sizlarga bir foydali bo'lsin deb video qilib ko'rsataman deb saqlab turgandim-da bular mo'xni ichida. Qarang, sakrab chiqib ketdi mo'xdan. Shu mo'xga o'rayotgandim o'zi-ku. Shunday qilib gullarimizni chiroyli qilib o'stirib olamiz. Qimmat gullarimizni. Endi bir xillarda mo'x bo'lishi mumkin, bir xillarda bo'lmasligi mumkin. Quritilgan mo'xlar ham bo'ladi. Ana shulardan ham foydalansalaringiz bo'ladi. Menda endi undan yo'q edi, bundan bor edi. Shuning uchun buni sizlarga ko'rsatyapman. Agar undan bo'lganda undan ham qilgan bo'lardim. Mo'x yana solamiz, kamlar qolib qoldi. Chiroyli bo'lib o'ssin deyapman, gulimizni saqlab qolamiz. Qo'l bola o'zimiz har xil mineralniy suvlardan olib ichadigan idishlarimizda qoladi-ku uyda. Ana shularni kesib hozir tayyorladim. Mana bu barglari salofanga solsam tegib qolib chirib ketishi mumkin, qorayishlar bo'lishi mumkin. Yoki mana konteynerga solsak ko'proq gul bilan turganda ham namlik oshib ketadi. Ichidagi namliklar parlanadi-da, namlik ko'payib barglarni yana ziyon yetishi mumkin. Shuning uchun o'zlari uchun adin-adinni alohida nima qilyapman? Konteynerda qilib ko'rsatmoqchiman. Sizlarga ham foyda bo'lsa, kam xarj. Ilojimiz yetsa o'zi uchun alohida konteynerga qilsak ham bo'ladi. Endi iloji yetmaganlarga endi shunday qilib bir ko'rsatmoqchi bo'ldim. O'zim ham bir sinab ko'rmoqchiman, qanday bo'ladi. Ham esa yorug'lik o'tadi. Qarang, suvi namligi ko'p ekan. Siqib oldim suvni. Qancha siqsangiz ham bu ziyon yetmaydi. Qaychi bilan kesib turasizlar o'sgan joylarini. Bemalol shunday qilib ekib olaverasizlar. Yashil bo'lib turganlari o'sadi tepaga qarab. Qattiqqina poyasi. Qachonki ildizlari tagidan ko'rinadi, mana namligi ketaversa, namlik tagiga qo'yib qo'yaveramiz, mana shu chiziqqa qadar. Ichida har xil epiprendum, stendapsuslarni tashlab qo'ygandim. Ko'rsataymi? Tomirini qarang qanday. Shunchaki tashlab qo'yibman. Qarang, namlik ko'paygani uchun sal barglari qoraygan, boshqa bo'lgan. Lekin yaxshi turibdi. Salgina poyasi bor, ko'rinayotgan bo'lsa. Barglari ham yo'q edi bularga tashlaganimda. Rosa chiroyli. Bular shunday og'zini yopamiz. Shunchaki qo'yib qo'yamiz. Endi esa idishlarimni ko'rsatay. Mana o'zimiz gazli suv ichamizmi, mineralni suv ichamizmi,
soklar ichamizmi, shu yorug'lik ham o'tadi, ham bemalol ichidan ildizlayotganlarni, o'sayotganlarni, yangi barg chiqarayotganlarni bemalol ko'rib tursak bo'ladi. O'zi uchun bitta alohida konteyner. Barglari tegmaydi, chiroyli bo'lib o'sadi. Mana shunday pichoq yordamidami, bironta o'tkirroq jism yordamida kesib olamiz. Ilojimiz yetadi qimmat-qimmatlarini olish uchun. Endi mana shular ham bir kerakli narsa qilib ishlatsak bizga ziyon bermaydi, foyda berishi mumkin. Mana buni ham shunday solaman. O'rtasiga. Solib. Hozir buni skoch bilan yopamiz. Mana bularni hammasini solib bo'ldim. Qo'lbola konteynerimizga buni ochiq holatda qoldiraman. Chunki mo'ximiz kun issiq, tez nima bo'lib qolishi mumkin. Nimasi namligi ko'tarilishi mumkin. Shuning uchun tepa qismi ochiq holatda turadi. Ham barglarimiz ham qorayib ketmaydi. Namlik ko'payib. Keyin esa mana ichiga stakanga emas, mana idishimizni tag qismiga suv solib qo'yamiz. Mana stakanlarimiz teshilmagan holatda bo'lishi kerak. Namlik parlanib turadi. Chunki kunimiz issiq. Yoz oldida turibmiz. Yoz faslini ko'rayotgan bo'lsalaringiz, ozgina suv solib qo'ydim. Uchalasiga ham shunday qilib suv solaman. Keyin esa skotchlab qo'yaman. Kesilgan joyidan olib, chunki yopiq holatda turishimiz kerak-da. Gulimiz qancha qimmat bo'lmasin, qimmat shart-sharoitdan ko'ra o'ziga mos, o'ziga qulay keladigan shart-sharoit bersak, uni bo'lsa bo'ldi. Bizga qimmat har xil dori darmonlar yoki haqiqiy konteynerlar qilib yasashimiz shart emas. Gulimizni chiroyli qilib o'stirib, ildizlatib olsak bo'ldi. Kam xarj, cho'ntagimizda quritmaydigan. Shunchaki ham tashlab yuboramiz-da bu idishlarimizni. Mana shunday qilib hammasiga hozir suv solib olaman. Og'izlarini, kesilgan joylarini yopib olaman. O'tkirroq jism bilan kesganman. Chiqarib olayotganda bemalol skochda olib tashlab, shuni chiqarib olasizlar. Dimlanib qolmaydi. Buni og'zini yopsak, barglari qoraymaydi. Shundan havo aylanib turadi. Chiroyli bo'lib. Hozir bularni ham skochlab olaman. Mana hammasini skochlab chiroyli qilib oldim. Mana o'rta qismida turibdi. Shunday qilib endi nasib etsa inshaalloh chiroyli bo'lib ko'klaydi. Ildizlarni ham bemalol ko'rib tomosha qilib tursak bo'ladi. Ildizlayaptimi, yo'qmi deb. Og'zi ochiq holatda uchalasini ham mana shunday qilib ko'paytirib olamiz. Mana buni ham og'zi ochiq holatda qo'ygandim. Juda zo'r bo'lib ildizladi. Mana mo'x qarang, tepaga qarab o'syapti. Kesib tashlayman, yana ko'tariladi. Kesganimda yana boshqa konteynerga olib qo'ysangiz, yana ko'klab ketaveradi. Mo'xni shunisi yaxshi. Mana shunday qilib gullarimizni shunday qilib ko'paytiramiz. Sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa xursand bo'laman. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.